Assalamu alaykum vatandaşlar. Mustaqillik yolda izlanish programmamizning 74. soniga hoş geldinglar. Bugün biz hukumatimizningki tashqi ishlar va bexatarlik ministri Salih Xudoyor apandimni vaziyat va mulohaza degan temamizning 10-siga taklif qildik. Suhbatimizga hoş geldingiz Salih Xudoyor apandim. Hoş bulduk, rahmat. Biz bu vaziyat va mulohaza degan temani 10-cu qatımga yetkizdik. Biz her qatım amal va xalqaro bo'layotgan vaziyat va ichki vaziyatimiz to'g'riliq suhbatlarni bizniki Cumhur raisimiz bilan, bosh ministerimiz bilan va Salih Xudoyor apandim bilan qilib kelyapmiz. Bizniki bu vaziyat va mulohaza degan temani o'tirib qo'yishimizga sabab bizning tafakkurimizda bir to'g'ri yo'l bo'lsin degan umid qilamiz. Bizga o'xshash bekin holatda turgan bir millatning yoki davlatningki taqdiri sirtdagi kuchlar bilan hal bo'ldi. Bundaq ekan biz o'zimizning atrofdagi kuchlarning tangqonligini va uning o'zgarishini bilib turishimiz kerak. Biz faqat mustaqillik nuqtasidan chiqish qilib turib buni deymiz. Endi Salih Xudoyor apandimni hammamiz bilamiz, Amerikada tarbiya olgan, tafakkurni inglizcha qildi. Ammo men bu yerda bir maqtab qo'yishga arziydigan bir gap bor. Salih Xudoyor apandimninki bu Uyg'ur tili nihoyatda pishiq, o'zi berilib qalbidan chiqarib turib o'rgangan. Uning tegidagi tafakkur nihoyat muhim. Undaq ekan bizningki bu Salih Xudoyorninki mulohazasini inchik anglashinglarni umid qilamiz. Buningdan nurg'un narsalar bor. Hargizmi ma'lum maqsadda boshqalarni ma'lum bir uchura ega qilish yoki ma'lum xato yo'lga boshlash uchun demaydi. Faqat asos bilan gap qildi. Şuna aldın qatımlıq programımızda 95 bin adam qatımsadan köp adam köydü. Bu qatımlıq programımızda bolsa texnik adam köysə, texmi yaxşı nəticəyə erişsə deb oylayımız, ortaq öyrənsək deb. Muhammed Salih Xudoyor apandim, yaqında Prezident Trump Afğanistandakı Bagram hava bazasını qo'ldan berib qo'yishni xalamaydiganligini bildirdi. Hökumətimiz əksdə ciddi enkaz qaytarıb Bagramni qaytarib olishning Xitoyning zo'rayotgan tahdidini to'sish va erkinlikka kafolat qilishning strategiyalik zaruriyat ekanligini bildirdingiz. Siz bu to'g'riliq tafsili so'zlab berasiz? Albatta, buni hamda qanday desak bo'ladi? Bu Bagram bizga kelgusida bir urush chiqib qolsa, ya'ni bizga foydali yeri ve Amerika üçün elbette özününki Xitay bilen Amerika arasında uruş çıkıp kalsa Amerika üçün bek mühim bir orun. Çünkü bu bas dünya boyunca ve Asya boyunca dehşet çoğun ve ağır katlıklangan, yani uruş alet kip kalsa mesela bombardımanlar buludu ya. Bombardımanların etkisi de çubulup ketmeslik için qattiqlangan bir hava armiya bazası desek bo'ladi. Va yaman cho'ng, shuning bilan cho'ng aeroplanlar, cho'ng tipdagi bombardiman aeroplanlari va ig'ir yuk aeroplanlari bu yerga qo'nib, bu yerdan mang'alaydi. Endi nima uchun Amerika buni muhim deb qaraydi? Buni Xitoyga eng yaqin şu qattiqlangan hava armiyasi hava bazalarından birisi şu Bagram. Amerika payını alaydigan. Mesela gerçi Şarkı Türkistan'a yoki Xitoyga başqa Xitoyninki o'zininki bazası bor, nurg'un. Ammo o kadar cho'ng emas va o kadar qattiqlangan emas. Bu nimaga mesela ig'ir tüp qurollarni, ig'ir tüp aeroplanlarni ve bombardıman aeroplanlarni uçup qo'nalaydigan bir yer emas. Ve Xitoy buni oldin ola planlab, masalan, nima uchun Xitoy bizga irqiy qirg'inchilik qilyapti? Hammamiz bilamiz. Ammo nima uchun bu Xitoy burun asta assimilyatsiya qilamiz, nima qilamiz deb shapillam Uyg'ur ve başka Türkiye xalqini tamamen yo'qotmasak bo'lmaydi degan maqsadga nima uchun keldi? Chunki urush tayyorligi. Xitoy kelgusida Amerikaga va yoki boshqa kuchlarga qarshi urush uchun tayyorlik qilyapti.
va shuningga Sharq Turkiston Xitoy uchun Xitoy imperiyasininki eng ojiz nuqtasi bo'lganligi uchun ehtimol urush chiqib qolsa, bu yerda Sharq Turkiston xalqi tayyorlam turg'liq Xitoyga qarshi harakat qilishga, jang qilishga. Shu sababdan Xitoy bu irqiy qirg'inchilik siyosatini tizlatdi. Bo'lmasa shu aslimiyasi nima mustamlik bilan asosda epirman deb niyati bor. Chunki urushningki tayyorlikning taqozzosidan bo'layotgan ish. Va shuning bilan birlikda Xitoylar Sharq Turkiston nima uchun u qadar muhim Xitoylar uchun? Masalan, Turkistonda Xitoylarningki yadro qurollarininki bosillari Sharq Turkistonda, Xitoyninki bu intercontinental ballistic missile deydi, yarqar Xitoydan olgan tuzilqi raketalar bor, bombalar bor. Shuningki asoslari shu Sharq Turkiston zaminiga joylashgan. Nima uchun Sharq Turkiston zaminiga joylashtirdi Xitoy? Chunki ayad Indo-Pacific rayonida okeanosda Amerikaniki, Yaponiyada armiyasi bor, Koreyada armiyasi bor. Shuningki urush boshlanib qolsa, Xitoyning ichkiri o'zining Xitoy zaminida bo'lib qolsa, u yerga tez vaqtda bombardman qilib, u ya'ni bombardman qilib o qurollarni palichalatgan akilalaydi deb Xitoy buning hammasini Sharq Turkistonga yo'tkagan. Mayli bombalar bo'lsin, mayli bu intercontinental ballistic missile'lar bo'lsin va yoki mayli masalan Xitoyningki askariy va istixboriy data center deymiz-ku, Uyg'urchada uchur ambarlari. Uchur ambarlari yana shu Sharq Turkistonninki qumliqlarda arasida shunda nurg'un maxfiy baslari Sharq Turkistonda. Shuning uchun agar Amerika Xitoy bilan urush qilib qolsa, Allah bilan buni yo'qotmasa bo'lmaydi. Bo'lmasa, bu urush ig'ir suzab ketadi. Ikkinchi u qarshilik beradi urushda. Birinchi muhim nuqtalarni yo'qotish kerak. U dushmanninki qarshilik bera oladigan va yoki urushni ig'ir zarba bera oladigan yerlarni, masalan, bazlarni, masalan, bu atom bombalarni, bu intercontinental ballistic missile rayonlarini, data centerlarni, satellite orqali nima deymiz, aloqa qiladigan o'rinlarning hammasini yo'qotish kerak. Cho'ng tip urush bo'lgan vaqtda. Bo'lmasa urush suzaveradigan gap. Shuning uchun Bag'ram Amerika uchun nihoyat muhim. Amerika bizni deb muhim deb qaramaydi, Sharq Turkistonni deb muhim deb qaramaydi. Xitoyninki u yerdagi Xitoyninki baslarininki va shu yerdagi baslardagi muhim qurol va boshqa masalan uchur ambarlari degandek o'rinlar joylashganligi bu ya'ni yo'qotmasa bo'lmaydi sizdan agar urush portlab qolsa. Shuning uchun Bag'ram bo'lmasa masalan o'z vaqtida Amerika Afg'onistonga chirish uchun Qirg'izistondagi Manas havo basini qo'llanganti, lekin O'zbekistondagi qarshi qanotning qo'llanganti. Ammo bu ikki bo'lmasa ular bir nisbatan Sharq Turkistonga va Xitoyninki shu Sharq Turkistondagi muhim harbiy bazlarga va o'rinlarga texmi yaqinroq bir nisbatan. Ammo nima uchun ular bu kadar oldin ola Amerika uyalni nima qilmoqdi? Chunki biri Amerika bu Bag'ramga 10 milliardlagan dollarlik desmi oldu bu yerga. Onun için yanda bu yani qattiqlashtirish uchun, kengaytirish uchun yo'lini.
kengitish uchun va agar havo saldırı bo'lsa-mu, hujum bo'lsa-mu, hujumga taqobil tura oladigan sistemlarni o'rinlashtirish uchun necha 10 million dollarlik mablag' sep bo'ldi va bu yerdagi bu bazning o'zimi nima malqi yo'li nima uzunroq boshqa masalan manasniki va yoki qarshi desak va agar Xitoy qarshi hujum qilib qolsa, bombardimon qilamiz deb qarshi hujum qilib qolsa, u hujumga taqobil tura oladi. Bu bu bag'ram ikki nimaga selishtirganda. Shuning uchun Amerika bu ya'ni muhim deb qarayotdi va bu Amerikagami ham bizgami kelgusida muhim. Chunki agar biz Xitoyga qarshi bir fursatlar kelsa, inshaalloh keladi deb o'ylayman. Xitoyga qarshi urush qilsak, biz u Xitoyninki muhim nuqtalari yo'qolmay turib, bizningki urushda ilgirlashishimiz va g'alaba qilishimiz bek ta'sirli bo'ladi. Shuning uchun Xitoyning muhim bazalarini, Sharq Turkistondagi bazalarini bombardimon qiladigan ish chiqish kerak. Shuning uchun Amerika bu ya'ni biz uchun emas, o'zininki ehtimol Xitoy bilan urushib qolsa, shuning uchun nima qilayotgan, shuning uchun muhim deb shu ya'ni saqlab qilishninki qo'ydi. Rahmat. Sizning deganingiz to'g'ri. Albatta bu biz uchun emas, bu cho'ng davlatlar o'tirsidagi strategiyalik bir xil o'yinninki bir qismi. Ammo bu Bag'ram bu havo armiya bazasi nayt puxta yasalgan, aeroplan uchish yo'llari nayt ching puxta qilib yasalgan, andan 3 kilometr uzunlikda. Bundaq harbiy baza uchiq uchirmaydi ekan, uchirlardan qaraganda bu cho'ng bazalarning birisi bo'ladi ekan. Cho'ng tipdagi aeroplanlarning uchishiga qulaylik. Ba'zi harbiy bazalar bo'lgan bilan uningki undaq cho'ng tipdagi aeroplanlarda tusha oladigan va qo'na oladigan imkoniyat yo'q ekan. Deganlaringiz to'g'ri. Uningdan sirt bu Amerika nimadan chekingan, Afg'onistondan chekingandan keyin bu Taliban hukumati Xitoylar bilan naytda qo'yib munosabat o'rnatgan. Uningdan biz bu jiq umidsizlangan, chunki bizning qo'shnimiz bo'laroq bu Xitoy bilan buna yaqin bo'lsa, bizga ziyon bo'ldi deb. Ammo yaqindagi uchirdan qaraganda Taliban hukumati bu nimani, bu bazani Amerikaga qaytarishga tayyorlik ko'rayotganning oldida turib yotibdi va Amerikaning shu chog'da chekingan chog'da tashlab qo'ygan qurollarining hammani bu bazaga yig'ib Amerika bilan bir savdo bitish oldida turdi. Demak, bu Amerikaga foydali, yana bir hisobda bizga foydali albatta. Hamda O'rta Sharqdagi cho'ng o'zgarishlarga hammamiz shohid bo'lib turibdik. Jumladan Suriya vaziyatimi cho'ng o'zgarish bo'lag'liq. Sizningcha atalmish Sharq Turkiston Islom partiyasiga bog'langan ham xiyolning yana o'rni bormi? Marhamat. Yo'q. Chunki buni biz nurg'un qatim deb keldik. Bu dushmanimiz davosimizni yo'q qilish uchun o'tirg'i chiqargan bir o'yin. Hatto bu Xitoy bu g'arbninki bu yerda ahmoqoncha bir nimalari harakatlari tufaylidanmi shunda bo'lib qoldi degan. Masalan, sovuqni ayg'lashmay turib 86-miti, 88-miti shu vaqtki shu CIA'ninki direktori chiqib soğuk urushdan keyin dunyoning eng nima dushmani, dunyoninki bodoqqa urushadigan urushda biz davlatlar bilan urushmay islom zo'ravonchilikqa va islom oshqinlikqa qarshi urushimiz deb shunda so'zlarni qildi bu apandi. Buni xalqaro ko'rayotgan vaqtda düşmanımız Xitoy buni ko'rmamdi. Albatta ko'rib nima qiladi, uning necha yuz, hatto necha ming tadqiqotchilar bor, muloyizchilar bor degandek. Shuning bilan Xitoylar unda bo'lsa biz bu Sharq Turkiston masalasini hal qilishninki, tamoman yo'q qilishninki bir usulini topdik deb o'ylaydi. Shuning bilan bu bizningki Sharq Turkiston mustaqillik, milliy mustaqillik davosini, milliy ozodlik harakatini, mustaqillik harakatini
islomlashtirishning ko'yiga tushdi Xitoy. Hmm. Albatta, buningda boshqa davlatlarninki tajribalarini oladi Xitoy. Hmm. Masalan, 91 yılda G'arbiy Turkiston, ya'ni O'rta Osiyo Jumhuriyatlari mustaqil bo'lgandan keyin bizning Sharq Turkiston mustaqillik harakatimiz texmi kuchlanadi. Texmi bir balam qaytadan chiqadi. Va Sharq Turkistonda masalan shu 92 yildan tortib to 97gacha Sharq Turkistonning ichidagi olib borilayotgan harakatlarga qarasak, mayli namoyishlar bo'lsin va namoyishdan sirtmi partizanlik urushlar cho'ng tashkillangan bir narsa yo'q. Ammo har kishi yoki bir oilada bir necha kishi yoki bir necha yaqin og'ayni birlashib o'ziningki qiladigan harakatlarni olib boradi. Xitoyga asta-asta bo'lsa-mu zarba beradi. Xitoy bundan endish qilindi. Keyin 97-yili, 96-yilda 3-oyda Xitoy hammalarga ma'lum 7-numurlik dokladni Xitoy Kompartiyasining markaziy komiteti 7-numurlik dokladni o'tirib qo'ydi va 10 moddalik buyruq tushirdi. Butun Xitoy Kompartiyaniki va Xitoy hukumatiningki barliq ministerligiga, organlarga desak. Va bu yerda maqsad nima deydi? 8-maqsad shu Sharq Turkiston masalasininki xalqaralashib qilishini oldini olish. Va birinchi moddasilam deydiki, Sharq Turkistondagi atalmış Xitoy bölgünçi deydi ya, mustaqilchilarni davlat. Mustaqilchi kuchlar g'arbdagi qarshi inqilobchi deydi-ku, Xitoyniki qarshi inqilobchi hamda eksi inqilobchi hamda bizim deydigan bir gapi bor. Amerika yetakchilik qarshi inqilobchilar yoki bizim inqilobchilar bu mustaqilchilarga yordamlashyapti. Va bu yalğız bu Sharq Turkistondagi tinchlikdamda, amonlikdamda nimnikni eg'ir ta'sir beradi va ziyanakdan qolmay umumiy Xitoy ya'ni Xitoy imperiyasining birligiga, sog'lomligiga eg'ir nima keladi deb Xitoy bu 10 moddalik nimani o'tirib qo'ydi. 8-da shu O'rta Osiyo davlatlarini Turkiya, Qozog'iston, Qirg'iziston shu vaqtdagi Sharq Turkiston mustaqillik harakatininki boslari bo'lgan, ya'ni shu yerda Sharq Turkiston mustaqillik harakati yetaklanayotgan rayonlardagi davlatlarni Xitoyning tarafiga tortib Sharq Turkistondagi mustaqillik harakatini nima qilishimiz kerak, qarshi turishimiz kerak deydi Xitoy. Bostirishimiz kerak. Bostirishga ularningki biz bilan birlashib bostirishini qo'lga keltirishimiz kerak deydi. Va undan sirt chet eldagi barliq tashkilotlar bilan aloqa qilib, ular bilan munozir qilib, ko'pincha qismini bizning tarafimizga deydi, ya'ni Xitoyning tarafiga kelib az sonliq atalmış az sonliq bölgünçiler, ya'ni mustaqilchilar davlat Xitoy bölgünçi deydi. Biz albatta bölgünçi emas, biz mustaqilchilar. Mustaqilchilarni yetim qoldirib va ularga qarshi urush kerak. Urush qilish kerak. Har vositalardan foydalanib. Yana deydi propaganda, ya'ni tashviqot ishlatish kerak. Har qanday vositalarni ishlatib bularni yetim qoldirib Sharq Turkiston masalasiningki xalqaralashib ketishini oldini olishimiz kerak deydi. 90-yillarda O'rta Osiyodagi inqilobimiz boshlanayotgan vaqtda, masalan, bu Turkiyadagilar boshqa yerda inqilob qilayotgani yo'q, zaten kontrollikda. O'rta Osiyoda shu izchildan tortib shu ikkinchi jumhuriyatninki sobiq qo'mondonlari, sobiq rahbarlari, hayotda qolganlari O'rta Osiyoga qochadi, bilasizlar. Sovet qochgandan keyin Qozog'iston joylashdi. Shu yerda Sharq Turkiston milliy komiteti deb hamda G'arbning materiallarida shunday milliy komitet deb
nima qurildi 60 yillardan. Bununla sobiq generallarimizdan birisi ismini unutib ismini unutib qoldim, ammo sobiq general, Sharq Turkiston Cumhuriyetining generallaridan birisi birlashillari eng yüksek shu general qag'allari 1500lar degandeklar, masalan Yusufbek Muxlislar, Ziya Samediylar va boshqalar birlashib bu komitetni qurdi. Sharq Turkistonning mustaqillik uchun kurash qilishga. Albatta Sovet davrida Xitoy bilan Sovetning munosabati zirish yomonlashdi va ular Sharq Turkiston masalasini pat-pat o'zining manfaati uchun, garchi bizni qutqizib yordam qilish uchun emas, shu o'ziningki manfaati uchun kuzur qilish uchun o'tirib qo'ydi. Va bu da'vo shu petmeni yordi. O'rta Osiyo mustaqil bo'lgandan keyin bu harakat qaytadan yana jonlanadi. Va Sharq Turkistonning ichidagi partizanlik urushlar epirildi, partizanlik harakatlari va Sharq Turkistonning sirtidimi O'rta Osiyoda bu partizanlik harakatini texnik sistemlashtirib milliy qarshilik harakatiga akilishga nim qiladi. Bu davrda Yusufbek Muxlis Sharq Turkiston milliy birlashma inqilob sepidapı teşkilatı batı. Şu arqılıq şu hareketni epreşik nim qildi va 90-cı yillarda 92dan tortib ta 97gacha ko'pincha Sharq Turkistondagi bo'layotgan bu hareketlarninki Xitoy qarshi bo'layotgan qurolliq hareketlarninki yoki partizanlik hareketlarninki xabarlarini, nimalarini medialda, bo'lib Mag'arbning medialarida doim shu nimani ziyorat qiladi. Va bular 96-yilda 95-yilda tunji qatimda aytgan bizningki qurolliq inqilob qilmay boshqa sharimiz yo'q Sharq Turkistonning mustaqillik maslahat keltirish uchun deb. Va 96-yilda Amerika bilan Angliyaga nim qiladi. Albatta Xitoy bundan endish qiladi. Endish qilish jarayonida Xitoy Türkiye bilan kelishdi oldi bilan, chunki bizning xalqimiz Turkiyaga yomon aldinib ketimiz ya. Bizning qarindosh davlat bizni setib etmaydi Aqchko'kda. Turkiya 6-yilninki eng aygi qismida 12-oyda Xitoy bilan maxfiy kelishim qiladi. Turkiyaningki bugun biz super missile yasadik deb o'zininki missile defense sistemlarini nim qiladi ya. Biz fuze yasadik, andan nim qildik, o'zimiz yasadik deb. Hammasının texnolojisini shu Xitoy bergan texnologiyalar bular. Texnik. Xitoy yasab berdi desek bo'ldi bir qismini. Xitoy ashilga yasashni o'tib qo'ydi desek bo'ladi. Shuni setilib ketdi. Va Xitoy bu haqiqiy da'voni yo'q qilish uchun nima qilish kerak? O'tirg'i yolg'on biznasini selish kerak. Shuning uchun yolg'on narsani selishga boshladi. Biri Al-Qamam Temin Hazratninki azadlık teşkilatı şu Türklerin Xitayla bitişken narsa. Keyin O'rta Osiyoda bu hareket bo'layotgan vaqtda yana Xitoy Esen Maqsumni 96-yildan tortib 97-98da tutishilqi qattiq zarba berish harakatlarini o'tirib qo'ydi ya Xitoy. Shu jarayonda necha 10 ming tutilayotgan jarayonda Esen Maqsum apandi tutilib, joydagilar qo'yib berilib, Beijingga boradi. Beijingga berib, ondan keyin Saudiya Arabistonga va buyoqqa berib nima qilib keladi. Undan keyin Xitoyningki eng yaqin do'sti Pokistonga boradi. Va Pokiston dishada bizdek ya aq ko'rinishi aniq bo'lmagan yoki ahmoqlar bilan yoki aldanib ketganlar bilan shunda desak bo'ldi, hamda aniq emas. Ammo bu Esen Maqsum o'zi nihoyat gumonliq biri. Uni Xitoyniki jas desekmi xatolashib ketmaymiz. Yoki Xitoyning istixbarotiniki kontrol qilgan bir kishi desekmi xatolashib ketmaymiz. U yerga berib chiqadi O'rta Osiyoga va Pokistonga. Ve u yerdagi quradigan tashkiloti Islom partiyasi, Sharq Turkiston Islom partiyasi deb qurdi va u yerda nima jakalaydi? Sharq Turkiston xalqining nimasi nishoni bu
nima mustaqillik desek bu to'g'ri bo'lmaydi. Bu millatchilik fikridir. Millatchilik islomga qarshi biz butun dunyoninki kafirlardan ozod bo'lish uchun urush qilishimiz kerak. Alloh o'lgan vaqtingda sen Sharq Turkiston uchun nima ish qilding demaydi. Islom ummati uchun nima ish qilding deydi deb anda ta'tir tashviqot qilib O'rta Osiyodikini masalan O'zbek muxlisini nimani demokratik kafirlar deb ashunda teşvikatını qilishga boshlaydi. Bu uyan aşında başlandı. Gerçi öz vaqtida masalan bu keyin inkar qilib Osama bin Laden bilan billanim emaslik degan bilan o'zi o'lgandan keyin bu Turkiston partiyasi nima chiqadi? Doim shu Osama bin Laden bilan kurashgan, Amerikani qaralagan propagandalarini ham chiqadi bu. Buni inkar qilib chiqadi. İnkar qilgan bilan boshda Erkin Asiya radiosida 2002-yilda, 2003-yilda. Keyin bular nima qildi? Chunki Xitoyniki maqsadi propaganda tayyorlash. Bu davoni yo'q qilish uchun bir narsani qo'yish kerak o'tirg'a. Propaganda kerak Xitoyga qaralash uchun. Bo'lmasa Xitoyning haqiqiy andishi nima? Amerika va boshqa Xitoyga haqiqiy dushman bo'layotgan Xitoy o'zi men uchun tehdit, mening dushmanim deganlarninki bizningki mustaqillik harakatimizni qo'llab qolganda bo'ladi. Xitoyga aqllik bo'ladi. Shuning uchun uni oldini olish uchun bu propagandani o'ynaydi. Va o'z vaqtida masalan nima Osama bin Ladenninki nimasi Mauni Zavhari bor-ku, Zavhari yaqindirdi-ku. O'z vaqtida 96-yil va 97-yil Sharq Turkistonga bordi bu. Buniki nimasi Emir Muhammad deb nimasi bor. Yoki bizni Muhammad deb Pokistonlik bir muxbir. Bu o'lganda yozdi buning bilan kurashganligini, chunki buni necha qatim ziyorat qildi. Shuning bilan u deydi, "Bu qatim men buni ziyorat qilsam, buningki men yenimda Şinjan havo yo'llarininki somkisi bor menda. Shuni kirib, men ayni vaqtda Xitoyga borganimda ash aylanib uchgan tem." deb aytdi. Va shuni fikr olasizlarki, bu Xitoyga boradi. Bu Xitoyga nima uchun boradi? Kurashlar. Va o'z vaqtida 97-yilda Sharq Turkiston ichida bir necha yerda Xitoyninki askariy va nimalarga qarshi hujumlar bo'ladi, partizanlik hujumlar bo'ladi va buni shu vaqtda G'arbninki matbuotlarida chiqqan vaqtda buningga shu Sharq Turkiston Milliy Birlashma Inqilob sepininki sözcüsü modern muxlis shu vaqtda buningga biz kim qilganligini bilamiz. Bizning qarindoshlik qildi deb menda so'zlaydi. Biz buning qarshi zarba berishimiz kerak, barliq nimani qilishimiz kerak. Shu vaqtda Osama bin Laden nim deydi? Buni CIA qildiryapti deydi. Va Osama bin Laden shu vaqtda chaqirqi deydi, biz Amerika boshliqchilik boshidagi kafirlarga qarshi Xitoy bilan va boshqalar bilan birlashib urushishimiz kerak deydi. Buni topa olasizlar. Ma u yerni ko'ranglar. O'zini u yerga chiqib qilishi tasodifiy ish emas. Keyin shapillam 2001-yilda 98-yilda yildan bu ish to'qichilishdi-ya O'rta Rossiyada. O'ttiradiganni o'ttirib, turmushlaydiganni sulab bu atalmış İslamçı mücahitler Allah'ım saqqalıda qağallarımız qaçıdığanlıq keçib qağallı ülüdüğanlı ülep dava O'rta Rossiyada yo'q bo'ladi. Ammo Xitoy yana uni ayat tutish kerak. Nada ayat Afg'onistonda. Afg'onistonda qanday ayat tutdi va Uyg'urlarni Sharq Turkiston davosini dunyoga qanday dushman ko'rsatdi. U yerda ular Xitoy uchun bir ig'izmi gap qilish uyat bo'lsin, harakat qilib boqqani yo'q. Harakat uyat bo'lsin, qilmaydi. Aksincha Amerika va boshqa atalmış dünya kafirlarida Amerikaning Aqsaroyiga bayroq tiklaymiz deb bunda teşvikatını qiladi bu İslam partiyasi degan. Va Xitoy uchun shu teşvikat qillam yaraydi. Chunki bu tehditni ko'rsatish kerak va bu tehdit yolg'iz Xitoy uchun emas, butun dunyoga bitganligini Xitoy isbotlash kerak. Qanday isbotlaydi? Shuningki, shu propagandalar bilan, og'izlari bilan u yerlik bichara aldangan
haqiqiy Uyg'urlarni. Masalan, bu yerdagi ularga aldanib ketgan tuvan darajadagi mujohidlar u balki haqiqatan vatanim uchun men kurash qilish uchun, jinoyat o'rganish uchun beryapman deb o'ylaydi, ammo uyganni beshida shu Xitoy tutuqliq. Hamma narsani shu Xitoy tutuqliq. Keyin 2012 nima bo'ldi? 2012da Suriya urushi boshlangandan keyin qanday bo'ldi? Yani Suriya urushi boshlangandan keyin boshlanmaylam Xi Jinping o vaqtda Xitoyning ma'mur raisi ya Turkiyaga borgan joyda. Shu yerda g'arb mediadagi nimalar qarasanglar, headlinelarga xabarniki bosh nimalar qarasanglar nima deydi? Xi Jinping Turkiyaga Erdo'g'an bilan Turkiyaga tijorat va Suriya haqida kurashish uchun bordi. Shikaydi keyin Erdo'g'an Xitoyga boradi. U yerda Erdo'g'an Xi Jinping bilan Suriya masalasini hal qilish uchun kurashishga bordi. Va shu jarayonda esinglarda bo'lsin, bu Xitoyning duoyin deyman nima? Weishing degan Weishing. Vatanda. Va shuning orqali shu nima qilishni boshlaydi, tashviq qilishni. Shuningda Xitoy ham meni kerak. Xitoy chip ostini olib, ashuni echvitish orqali hamma nima qilish, tashviq orqali bu tashviqotga kim yaraydi, kim aldinadi, kim aldini sizdi. Shu aldingan buningga bu tashviqotlarga mayil bo'lganlarni izlab nima qilib, undan keyin xuddi bizningki jutliq bebalaga, tutish buyruqi bor bebalaga bo'lmasa vatan so'yar bir adam kelib, sizni Suriya chet el qochirib aşağıda biz uchun shu Xitoyga qarshi urush uchun unda o'rganasiz, keyin biz uchun o'q etib berasiz, anda deb ashunda yo'lga qochirib qo'ydi. Ashunda necha ming odamni yig'ib chiqaraydi. Nima uchun O'rta Osiyodan qilmaydi? Nima uchun O'rta Osiyo davlatlaridan qilmaydi agar bu yanni? Biri O'rta Osiyo davlatlari u yanga kelmasligi mumkin. Chunki ularning boshqa davlatlar bilan, mayli boshqa davlatlar bilan istixborot kelishuvlari bor. Va ular u boshqa davlatlarga Xitoy manda o'yin o'ynayapti deyishi mumkin. Ikkinchisi, uningki oyog'i qaytirib o'tish majburiyati bor. Agar chiqib qolsa ham qaytib tutib qaytarib majburiyati bor kelishimda. Shuning uchun qo'ya yarmaydi. Shuning uchun bu shu necha ming kilometr Xitoyning ichki o'lkalaridan apirib Tayland, Malayziyadan, u yerdan Turklarninki nimalari, Turkiyadagi ba'zi tashkilotlar qutqazib uni Suriyaga, Turkiyaga ketdi. Turkiyadan keyin ham uni Suriyaga yo'llaydi. Va shu yerda esingizda bo'lsin 2015-2016-yilda, hatto 2013-dagi Tianmendagi portlashni biz qildik deb nima qiladi-ku? Qahramon Islom partiyasilar Xitoy istixborot qilgan ishlar. Bo'lmasa o'ylab qo'yinglar. Sharq Turkiston 2009dan keyin Urumchi qirg'inchiligidan keyin Xitoy bir shahardan yan bir shaharga o'tish uchun uni kerak. O'tishingiz kerak. Mashinangizni tashkirlaydi, nima chiqirdi, hammani tashkirlab, undan keyin gumonlanmagan yoki xatarlik emas desa, undan keyin yo'lga mangiz qilib qo'ydi. Menga avar bilan. Bo'libmi 2012dan keyin teg'im o'tas. Hatta bir may qo'yish uchun chaynakning ichida may qo'yib berdi sizga. Va yozdi. Qanchalik may olganligingizni, shu Shinpin atalmish Shinpinjisingizga yozdirdi. To'g'ri. Shuning bilan 4000 kilometr bu kishi bir oilamishmi ya? Bir oila islomlashtirib ketgan bir oilaymish. Balki u o'zlari bu kishilar bu erkakka qurbon ketgan kishilar balki shu aldangan bo'lishi mumkin. Kallash yo'lib tarbiyalanib nim qilganlar bo'lishi mumkin. Ammo uni Xitoy istixborotining hech bir aloqasi yo'q deyish ham xiyoldan boshqa narsa emas. Bo'lmasa 4000 kilometrda o'tirib boqinglar. Eng az 20-30 Sharq Turkistonning zimidan chiqish qilgan. Eng az deganda 20-30 nimadan chiqishlar, o'tishlar. To'saq qilib
Kıldın. Onu üteş gerek. Anandaki bir yada neçe min ne nime 10 neçe 5 galonluk may kaçalangan nimelerini Xitay onu qarap, "Ütäbä" demdi. Onundaki atalmış Şinjan plakası bar kart maşinininki şu Tianmen'ninki meydanaga çirişiga Xitay ruhsat koydu. Şu Xitay üçün propaganda. Çünkü Xitay bizni yoluna sızıp oldu ya. 2009 yıllarında Xitay'ın askeri strategiyaçılar kupap. Eğer biz Amerika bilan urushib qalsak, Amerika biz keçirdilam 300 mingdan 500 ming Uyg'urni qurollantirib yetalaydi va bu biz uchun ajoyib bo'ladi. Va buningga biz qarshi taqobil turishimiz kerak. Qarshi jiddiyan tadbirlar olishimiz kerak. Biz buni hamda terrorizm qarshi urushyapmiz deb bazaga solamiz, ammo bilamiz, hammadan biladi bu haqiqatning haqisi boshqa haqiqat bor. Va ayni nimada bu Xitoyning askeriy strategiyachilari Osama bin Laden'ga rahmet etdi. Eğer Osama bin Laden olmagan bolsa, Amerikani bu kadar avar qilmagan bolsa, 10 yılın yazı. Biz bu kadar taraqqiy qilolmaydi deb anda nim qiladi. Şu narsa. 2014'dan andiki bu keçiş jarayonida Kunmingdagi nimani hep beradi. 2013'da. Yadım şu nimani keydirib, qar jilmelini keydirib, çümbelini nimani keydirib bıçak sancıtıp yalgallık bayrağını nim qilib onu şu Xitay istihbarat etpegen hareket. Anandaki ala kopap biz qıldık. Biz qıyğa hareket dep anda oyun oynaydı. Keçiş nimisini yepiş üçün üzü çıqırıp atqan üzü Xitay istihbaratı Şarq Asiyaga yollap atqanlığını ve bu yerden nimge yollap atqanını yepiş üçün qılып atqan bir teşviqat oyunu bu. Propaganda, psikolojik uruş desek bulacak. 2014'te 4. ayının ahırda Xi Jinping keledi. Hemen az tayarlanıp oldu. Bula aldığını ala o kampını nimin yasaşının hammasını qıp oldu. Satellite'ın qarsanılan buldu. Google Earth geçirip bu kamplı kaçan başlandı desanlar 2011-2012'de bu etizini yani tüzlep kampının nimellerini kurup oldu Xitay. Xitay o aldığını ala tüzüp oldu ama bununla bir bana gerek. Bununla bir sebep gerek. Bana qilishga, bunu qonunlash uchun. Şunun qanday qiladi? Xi Jinping baradi. Xi Jinping berib biz bularga qattiq yo'rayim qilmaslik kerak, anda qilmaslik kerak, manda qilmaslik kerak, yiltizini qurib titish kerak deb buyruqni beradi. Va Xi Jinpingning aeroplanini uchiblam 2 soat qolmay yana portlashib turib Urumchining poyezd stansiyasida avtobus bekitida biznesida ve onun da Xitay avtomatlam vay bunu atalmış bu Şarq Türkistan nimçilik qildi, açık kökçü qildi. Biz mana terrorizm qarşı urushyapmiz, anda qilishimiz kerak, manda qilishimiz kerak deydi. Biz yaptıq qanmaylam, Afganistandagi İslam partiyasi video yasab, biz manda yasatdik bombani. Manda nim qildik deb propagandani nim qilib beradi Xitoyga. Çünkü Xitayga bir tehdit kerak ya, ko'rsatmas bomba. Anandaki yani bir partlash yapadi, şey bazırdım o biznemizden. Yani şu o'xshash bo'lib Xitoy istihbarati anandaki bu irqiy qirg'inchilikni mashrulashtirish uchun, qonunlashtirish uchun yetarli isbot bo'ldi. Alo bizi propaganda videoni chiqib biz qildik dedi. Onundaki Suriyadagilar qopib, Suriyadagi ba'zi qismlar ayzilib bir biz Xitoyga kelib islom xilofat qurimiz aqchi deb tashviq qilinib qitpadi. Xitoyga yeşil chiroq ichpadi. Bu yerda Arabninkimi, bo'libmi Amerikaninkimi shu vaqtdagi hokimiyatiniki deyli. Siyosiy qo'llar bor deganim, masalan, G'arb bu irqiy qirg'inchilikda sababchilik eri G'arb biladi Xitoyning bunday qildiganligini. Hatta G'arb Turkiyaninki bizga o kadar qanchalik xiyonat qilganligini biladi. Ama G'arbninki bizning bu Sharq Turkiston masalasi G'arbga o kadar bu Amerikaninki manfaatida o kadar cho'ng o'rin olmaganligi uchun hatta hiç o'rin yo'q hozir. O'rin nimada emas texi, afsus. O kadar afsus arliq texi tushunmayapti bu dushmanni Xitoyni. Bo'lmasa Xitoyni joylaydigan eng cho'ng
Kuzurning birisi Sharq Turkiston masalasi bo'lish kerakdi. Hı. Neyse bular Amerika masalan bu CIA deyamdoq boshqa demdoq buni biladi. Turkiyaninki Xitoyning qanday nim qilayotganligini biladi. Shuncha ammo ular Suriyadagi strategiyasi uchun buningga ko'z yumib o'tirdi. Hatto esinglarda bo'lsin 2014-yili 11-oyning 12-kuni Beijingda Amerika Xitoy cho'ng darajalik bir yig'ini bo'ladi. Obama bilan Xi Jinping ko'rishadi. Va shu yerdagi ikkilik bayonot berdi ya, birlashma bayonot. O'qib baqsanglar bo'ladi, to'g'rida bor. Shuni o'qib baqsanglar tushunasizlar. Shu Amerikaning Obama davridagi hokimiyat bu irqiy qirg'inchilikni Xitoyninki ijro qilishiga yo'l ochib desak bo'ladi. Yeşil chiroq berib qo'ydi desak bo'ladi. Chunki bu yerda nima deydi? Amerika bilan Xitoy terrorizm qarshi birlikda hamkorlik qilishni o'tirib qo'ydi. Va kun eng muhimi bu yerda. Nima uchun 11-oyning 12-kunida Xitoy u yerda u bayonni qildirdi? 11-oyning 12-kuni nima biz uchun? Bizning mustaqillik kunimiz. Bizning davlatimizningki mustaqillik kuni. Shuning uchun bu hech bir yerda tasodiflar degan bir narsa yo'q. Tasodif bo'lgan bir narsa yo'q. Shuning uchun Amerika necha yil sukutdi. Ta 2018-yili Trump hokimiyati nimaga chiqib Xitoy bilan sal zeriklashib vaqtda, yana shu tijorat masalasida nima qilayotgan vaqtda anandan keyin bizga ko'ngli ishi og'rib ketib, nima qilib bulab ketadigan ishdan emas. Chunki davlatning manfaati kelgan chaqda u buningga qirilib ketib boradi. Meniki nima deb hisob qilmaydi uni. O'zining manfaatini hisob qiladi. O'zining nishonini hisob qiladi. Shu vaqtda Xitoy bilan savdo kelishim qilamiz deyotgan jarayonda anandan keyin Xitoyni azroq sanjashga boshlaydi. Sen manda qilyapsan, manda odamlarni sulayapsan. Bo'lmasa qanchalik odamni sulaganlarini tatib meni biliglik. Qachon bo'lganligini meni biliglik. Va bu Turkiston Islom partiyasi degan narsa shu Xitoy uchun bu irqiy qirg'inchilik siyosatini mashrulashtirish uchun, qonunlashtirish uchun yoki aqlli qildirish uchun qurilgan bir narsa. Mustaqillik davosimizni yo'q qilish uchun uringan narsa. Shuncha yaqinning yozi mustaqillik harakati qaytadan bir mazgil ulab ketdi. Tamomila ulab ketmasmi? O kadar acizleşip ketdi. 2019'ning keyingicha. Keyin İsrailda bor, 2018'da mustaqillik desak, har bir bugun hozir o'zine biz mustaqillikchi deganlarmi qanda qarshilik tug'anlikni. Irqiy qirg'inchilik hechkim qarshilik tug'anlikni, hatto bayroq ko'tarmaslikni, bayroq ko'tarishga qarshilik tug'anlikni ne qadarligini hammanglar Isroilda bor deb o'ylayman. Isroilda bo'lmasa Facebook 2018'ning jarayoniga nima qilsanglar topa olasizlar. O kadar nima qiliqlik. Bu tasodifiy ish emas. Xitoyning uninki tasodif bilan mustaqilchi bo'lib ketishi. Aldamchilikdan boshqa narsa emas. Hatto 2019'da mush do'qonning anasi Rabia Qadir nima dedi? Shu yerda bir videosi chiqdi-ku. Bu uyanda chimchim bu Islom partiyasining nimalarini qanday nim qilishda. Hamma chimchimning qo'llari bor. Bu yerning hammasini o'tirib qo'ydi-ku. Masalan, o Turkiyadagi qarindoshlarimizniki, xonim ayol qarindoshlarimizniki, arab tilidagi ashri zo'ravonlardagi qora chimbelligi urilib o'tishmi? Tasodifiy ish emas. Undan burun yo'qdi. Ammo Xitoy uni qanday propaganda qilyapti? Aks qarsanglar bo'ladi. Aks qarsanglar ko'ra olasizlar. Xitoy nima deydi? Mana Sharq Turkiston mustaqillik deydiganlar, mana ayollarni qora chimbelligi yo'l nim qilib oldiganlar. Manda aşqullar, manda nimalar? Atalmış ekstiki Uyg'urlar o kadar baxtiyor, o kadar madaniyatlik, o kadar xushal Xitoyni ostida qilishni, mustaqillik talab qildiganlar mandala deb anda tashviq qiladi Xitoy. Shu tashviqot qilinam yaradi. U mutasodifiy ish emas. Uni kunda
majburlanib andan nim qilishi. Masalan, Abdulhakim Maqsimajini shahid qilib etdi. Ammanlar xabaranglar bu şapıllam ötraplam atsıllam kümmetdi ya bular. Iş nima emas. Onunki ölümü mü devletimiz Şarkı Türkistan Cumhuriyeti'ni ag'dirib etken künde öldü. Şehit qilindi bu qarindishimiz, bu liderimiz. Agar milletni şu vaqtki hozirgi liderlerimizin milletni rahbarlik qila oladigan, yeteklay oladigan bir tuzuk adam bor desak, shu odamdi. Xitoy uni yo'qotdi. Onun o'rniga kimni qo'ydi, hammamiz bilamiz. Ismini atashga loyiq emas undan narsaninki. Ammo shunda kontrol qiladi Xitoy. Bir tarafdan propagandani qilib, yani bir tarafdan bular oxiri yolg'onlik, "Oy, biz mustaqillik deymiz, biz nim qildik, anda qildik" deb divoladi. Agar mustaqillik deydigan bo'lsang, qalay chiqib harakat qilmamiz shunga qarshi. Shu mustaqillik uchun haqiqiy harakat qilmamsa. En az degende g'arb nimada? Nima bir bayonot mı chiqarmaydi bular? Masalan, biz manda xatolik o'tkazgan to'q, nim qilgan to'q, deb hiçbir bayonotni qilmaydi. Hatto Al-Qoidalar bilan bir tutash bular. Chunki yugan shu yerda, Xitoyning qo'lida. Bo'lmasa o'ylab boqinglar. Eng oddiysi o'ylab boqinglar. 10 ming odamni beqishqa 10 ming odamni beqishqa qancha pul ketadi? U pul nereden kelyapti? Bizning boylarimiz berayotgan biya yo'q. Uning emas. Bizning xalqimiz uning bundan tilamchilik qilayotgan ahvol tursa, uni beqiyotgan nima emas. Turkiya o'zi Xitoyga o kadar qazdar bir nima deyapsa, Turkiya o'zi beqiyotgan bir yardım emas. Xitoy shu xalqimizni nim qilish uchun, azdirish uchun, xalqarani azdirish uchun qilingan bir suiqasd. Rahmat. Bu alam tushunsak bo'ladi. Bu sizning mushu ikkinchi savolga bergan javoblaringizning hammani bir yig'inchoqlasa bir cho'ng bir siyosiy dars chiqadi. Agar bizningki tariximizga, siyosiy kechmishimizga qiziqadiganlar va ishning tegini bilishni izlaydiganlar bo'lsa, Salih Xudoyerning hozir degan gaplarini bir qur to'liq anglab chiqib o'rgansa, amaliyotda bizning hozir qilayotgan siyosiy ishlarimizninki kelib chiqishini nihoyat inchiq javob berdingiz siz. Nereden kelib chiqqan, qanday o'rlashtirilgan, Xitoy buning haqida qanday rol o'ynayotdi, Arablar nima ish qilyotdi, Turkiya nima ish qilyotdi va G'arb nima ish qilyotdi. Ammo biz Sharqi Turkiston surgun hukumatda hech zamon adashmay mustaqillik degan bir irodamiz bilan kelyapmiz. Siz bu bayroqni ko'tarib chiqib mustaqillik degan vaqtingizdan ta hozirgacha kallangiz shunday ochiq, nimaning nim bo'layotganini ayt yaxshi bilib turyapsiz. Buni bizningki G'ulom Osmon afandim, bizning sobiq Cumhur raisimiz necha qatim to'g'rida so'zlab boshqalarga o'qituvgan. Hozir siz texnik inchik qilib butun kelib chiqishini bir xil so'zlab o'tdingiz. Buningda meningcha bizning xalqimiz bir narsalarni bilalaydi, kalla ishlatalaydi va hozir to'g'rida mushuni texnikcha mush o'yinni o'ynayotganlarningki g'arizini tushunalaydi deb o'ylaymiz. Hamda Amerika Xitoy savdo urushi pastgo'yga tushib 90 kunlik kelishim davriga yo'l qo'ydi. Hukumatimiz eksda inkas qaytirib, Amerika Xitoy savdo kelishimi tuzilganning o'zi Xitoy to'ziqiga tushganlik bo'lganligini, Xitoyning azaldan so'zida turmaydiganligini ta'kidladi. Bu nima uchun? Ameliyat haqiqat shu tursa, Xitoy hiçbir bergan bir va'dasida tutib boqqani yo'q. Xitoy doim shu so'skinlar nima qiladi? Aciz vaqtidalam yalvarishga boshlaydi. Voy, ma'ni va'da qilamiz, ani va'da qilamiz. Sal nim qilayli, bu shap qilayli, urushmayli, anda qilayli deb. Xuddi bizning beshimizda necha ming qatim o'tdi. Bu millatning beshida necha ming yildan yozib bu en az deganda 3000 yildan yozib bu dushman bilan urushyapmiz, ajdodlarimiz hozirga qadar. Xitoy bir qatimmi bergan va'dasini nim qilmaydi. Doim Xitoy shu suli qilaman degan vaqtda, ojizlangan vaqtda vaqt qozonish uchun suli qilish nimasiga keladi Xitoy. Va u suli qilish shu Xitoyning manfaatiga bo'ladi doim. Qarshi tarafniki emas. Xitoy yolg'onlik so'skini miqbaslab eng yaqinqi misolni bersak, o'zimizningki tarixiy misolimizni. Mayli ikkinchi jumhuriyatningki ajinish ajabnarlik nima
sözde 11 bitim nimisine. Hı. Xitay bir monchi va'dini berip, Hı. biz urushmaylı, nim qılamaylı, bu siyasi jihatdan manda hal qılaylı, biz sizlarga anda hukuk berimiz, manda hukuk berimiz. Hatta Xitayning hazır atalmışyk avtonomiya hukuklaryny mı? O kağızda o kadar güzel bir yazıp koydu ki kağızda manda haklaryň ba, anda haklaryň ba. Bunun aşlygy arlyşyp bolmaýmyz, maaşlygy arlyşyp bolmaýmyz dep amaliyatda şu quruq va'diler. Hı. Amerika bununla aldanıp ketip bardy. Hı. Bununla yöndülüp atkanmy şu, yani şu Amerikanınki nasyonaliyetçi tijaretçileri Hı. özününki döwletininki bexatarlyk, çünki tijaretçilerininki bu köpünçileri döwletini, milletini oýlaýdygan nime emas. Bu umumy dünýädäki vaziyet taşynda ýalgyz bu Amerikanyň emas, meýli bizninki bolsun, meýli başganiki bolsun, köpünçisi taşynda. Hamda bazylary hakyky watanparvar tijaretçileri bar. Watanym, milletim üçin diýdiganlar. Ony her milleti bar, ama köpünçi kısmy muşundala. Bu şirketler azrak ziyan, kiçikini ziyan tatyp atydy bolmasa, hazır o kadar bir ziyan tatkyny ýok. Kiçikini ziyandan gıçy diýenmäy, kelgi umumy milletiniň, döwletiniň kelgisini setip barady. Bolmasa oýlap bakaňlar, bu elke tarafny koýganyga bir jaýdek boldy-go, bir şikaýet bolmaý. Xitay 16 milyon Xitay işsiz kalgandy. Eger yani 6 ay dawamlaşkan bolsa 50 milyon Xitay işsiz kalydy. O 50 milyon Xitayny bir jaý şikay ýa bir ýerge tykyp koýgan pulyny hejlap aplap-saplap nim kygıl bolady. Ama 3 aýdan keyin küçük tükilişden başka çare bolmaýdy ulyga. Ve Xitay'nınki bu meli kompartiya hakimiyetini bulamda nimesini çürüşke işki jatten bunun karşı kelişke bir çoğun nimi çıkalaydı bundan. Amerika azrak çidiyalıgan bolsa. Ama bununla ne Xitay'nın istihbaratçıları ne Xitay'nınki şu Xitay bilen ticareti ba. Xitay keltirýän garipninki Amerikanyň tijaretçileri bununla yol koymadı. Şonuň üçin Xitay özüni saklap kaliş üçin u ýany ýalganlyk biz many şüritimiz hazır manda nim kılaýly many sözlep alqygyly bolady dep wagt kazanyş. Huddy bizninki Manastar ýasy toktap goýgandeklam. Wagt kazanyş, uruşmaý turaýly. Biz buny siyasi jihatdan körüşip manda nim kılaýmyz dep uzap Xitay ýana askerlerini ýötkep Şarky Türkistanga kelip kilişimni kılıp bolgandan keyin kilişimge nim kılmaý kanda kıla alaýsaň diýdigan iş kıllam nim kılady. Şonuň üçin Xitaynyňki hiç kandak sözüge aldanmaslyk gerek. Amerika bulamdy, meýli biz bulamdy, meýli baş bulamdy. Xitay söýleýi kılmadygan wagtda tam tersine allam kılıç gerek. Tekme begizleş gerek o. Sanjaydygan narsyny ta aşı tegiden tatyp ağzını çykyrdygan işini kılıç gerek. Bolmasa bu Xitay'ninki ýylysy o kadar ýylgar bir millet bu. Onunki akıbeti bek ecellik bolady. Biz göräwokmyz ya buna akıbetine. Rahmet. Biz Xitay bilen 3000 ýyldan köp uruş jarýanynda egelligen siyasi akıl bu. Bu akılny gariplikniň egellep boluşyga ýa azrak wagt getirdigan okşaýdy. Hem de siz en keng daýerde Amerika siýasatçylary bilen görüşüp, halkymyz görüşüp kelýärsiz we bizning de hökümetiniň bilen, kongressiniň adamlary bilen her birisi bilen görüş imkanytyny gol keltirmen dep bizning dädimizni togry anlatyşyk tirişýärsiz. Hem sizning halkymyzdan kütüdiganiňizni anlap baksak, eger Aktaşlyk kitabymyzyny siýasatçylarga sowuk kılsak, bu bizning mustaqillik iradymyzyny togry ýetkizgenlik bolamdy. Albatta. Çünkü hazır kadar bizninki halkymyznynki ne tarihimizni, ne iradymyzni, ne nişanymyzni toğry anlatkan bir näse ýok hazır. Absus, bu ýerde biz özümizni bizninki o kadar dep getirgen mükemmel näse emas. O kadar mükemmel emas, ama ýana birinji baskyçda ýokdyn ýaxşy. Hazır kadar bunu 70 ýylyň neçe ýylynyň azy bu çet eldeki sözde davasımızda bu kılınmadı. Şoňça bizninki meselemiz çet kılyglyk. Şoňça bütün dünýä Şarky Türkistan demey, Xitaynyky rezil atalgysy Şini diýeglik. X diýen gep bilen başlaglyk.
Biz Tibetnikini demiş Tibet değildi. Tibetninkini çünkü ulu doğru anlattı. Meylelik müstakillik karşı turduğunu bolsunmu? Abdun Xitay çegidi yaşap abdunimiya talep kılman deydigan Tibetlikmi? Xitay bu zaman Xitayninki emas idi. Bu Tibet idi. Xitay tajavuzchi diýilgenlik üçin. Bizning abdunimiyaçylarymyzni ko'ryapmizmi? Dokulatynyň beşidillam Şarkı Türkistan degen sözünü işletmeymiz. O siyasi ibare. Anda bolgandan keyin muşunda ahwalyga düşýärdigan gap. Buningda biz tariximizni, haqiqiy tarixni, kimligimizni, Şarkı Türkistanyň nime ekenligini, bu erkiy qırgınçylyk kandak başlandy, kandak epirilyapatganlygyny hammasini tafsili anlatıdan ve Xitay bu müstakillik hareketimizni tusaş üçün kandak uyanlarını oynayatganlygyny ve oynaganlygyny aytdy ve dünýanyky halkaranınki hakikaten kişilik hukukymyzga zıkıp kesse ve işi ağırıp kesse nime iş kıldyganlygyny hakikaten özüninki öz tagdyryny öz belgileş aklaryny kollaşka, demokratiýany kollaşka sadyk bolsa şu prinsipliga nim kılıç ekenligini hakikaten ırkıy qırgınçylykny qaytadan tekrarlandyrmaýmyz diýdigan wagtyga amal kılıç niýeti bolsa kandak hareketlerini kılışlyk kerekligini mecburiyetini hammasini tafsili etdi. Ve bizninki birden birlam qutuliş yolumuz bar. Bu millet üçün, bu halk üçün. O bolsa Şarkı Türkistan döwletiniň mustaqilligini asla keltiriş. Bu bizning en ahirki nişanymyz emas. Bu bizninki birinci nişanymız. Bu nişan bolmay turup bizning ne kişilik hukukymyz kiledi, ne dini erkinlikimiz bolady, ne insandek yaşaş, hatta mevcutlukymyzni mı saklayanmayız. Onu kapatlyk kıladigan bir näse bar. O bolsa döwletimiz. Ve şu döwlet näse keltiriş bizninki en ahirki nişanymyz emas. Bizning birinci nişanymyz şu. Onunki en ahirki nişanymyz demokratiýa kıldıramdyk damdyk, nime damdyk, nime desek şu wagtda desek bolady. Demokratiýalaşdyryş en ahirki nişanynyň birisi bolsa bolady. Birinci nişanymyz döwletimiz näse keltiriş. Mesela hazırki halatda 75 ýylyň ýazy bir işgal kılıngan, esaratda yaşayan, müstemlik kılıngan bir milletke ala sana demokratiýa dep taňlap goýsaňlar nime bolady? Amerika Otur Şarkka başka nurgun döwletlik demokratiýa eklenmedi o kadar türüşip. Aýgydy ýani şu nim kıldy. O demokratiýa bilen akmaýdy bizning işimiz. Xitay demokratlaşyp ketsemi bizning işimiz el bolmaýdy. Bunu düşündiriş gerek. Bizning en ahirki nişanymyz emas. Birinci nişanymyz mustaqilligimizni näse keltiriş boluş gerek. Onundan keyin qalan nişanlyny şunun aqysyny qıysak bolady. Çünkü ba bolmay turup o qalan nişanlarymyz çüşdüm başka näse bolmaýdy. Ma birinci boluş gerek. Başta ayat buluşunuz gerek. Birisi kelip aç kelyapatgan birisi kelip sana demokratiýa eklemen desiniz küledi o. Kuskamyga nam da deydi başta. Bizning nenimiz şu döwletimiz. Bizge nan kerek, kusakka nan kerek. Kisilimizge dawa kerek, doğru kerek. O doğra mustaqilligimiz. Ondan keyin qalan işini, masalan, qalan işini keyindan qılıp alsak bolady. Bunu düşündiriş gerek halkaraga. Ve bu kitap bunu doğru düşündirdi. Şunun için barlyk halkymız, biz hazır bundan yani hükümet üstümüz bilen ve hükümetin kolgaçylary ve etrafımızdakiler hazır bunun 2000'den artykny nurgun döwletdeki parlament azalarga, hükümet erbaplarga nimelerge takyp boldyk. Tegime dair takyplyş gerek çünkü bu halkara düşünmäýär bizning maslymyzny. Düşünmäýär. Yani şu medialda garasaňlar Chinese Muslims yoki Chinese Uyghur zakçı kökçü dep anda teşvikatly bulawatydy. Tätür teşvikatlar. Bunu muhbirlagymı berişimiz gerek. Biz alakadar bir näse ýezip bergen muhbirligimi hammasiga poçta arkaly bolsunmu iwatip many okudap ulara düşündirişimiz gerek. Her kandak kişilerge bunu şu kürüngen her kandak kişilerge bunu iwatip nim kılışımız gerek. Şunun için halkymız meýle bunu özü nim kıygysy bolsa şu Amazon'dan yoki Google'dan setip agyl bolady.
Saat düşme taraftarda da 12 dolar çilek şunda nemenen alamak şu Google'nınki Amazon'nınki biz de birsin pay tapmaymiz onundan. Yoki agar hukumatga yani qilsa, masalan, men mancha kitob ag'im bati, manchilik qanchalik yani qiyg'isi bo'lsa, masalan, hukumat o'zi olsa $4,5 chiqadi. Chunki Amazon bizning foydanim qilmaydi. 5 shaqqinillam, nimanim qildi. Qolgan reklam qilish, u bu qilishga ashunda olib ketdi ekan. Shuning uchun biz yaratib qaysi o'ringa nada bo'lsa, anda qilsanglar, o'zingizga azroq to'xtaydi yoki bevosita nim qilma desanglar, o'zingizlar shu Amazondan, Googledan nim qila olasizlar. Ammo buni nim qilishimiz kerak. Xalqimiz hozirgi paytda biz harakat qilishimiz kerak. Jonliq ekanligimizni ko'rsatishimiz kerak aziz qarindoshlar. Ammo necha yilning yozi sug'ib ketib boramiz. Bu xalqaro sug'ib ketayotgan vaziyatdami, o'zimizmi tanglikda sug'ib ketib boramiz va ba'zilar buni qasddan sug'utyapti. Ba'zilar deganim dushmanimiz Xitoy va uning yaloqchilari buni qasddan sug'utyapti. Masalan, ba'zi yaloqchilar qo'pab, hozir bu irqiy qirg'inchilikni butun dunyo bilib bo'ldi. Irqiy qirg'inchilik deyishning hojati qolmadi, ochiq-ko'k chiqmadi, namoyish qilishning hojati qolmadi. Uni qilmaslik kerak, buni qilmaslik kerak deb hatto ba'zi nomus qilmay o'zini mustaqilchi deb olgan ba'zi munofiqlar bor o'tirdi. Shunda fiqatni iprovatdi. Ammo buni yani şu Xitoyning foydasiga bulayotgan tashviqotlar. Dunyo bizni tunib ketgani yo'q, aziz qarindoshlar. Tunib ketgani yo'q. Ko'chaga chiqib baksangiz Uyg'urni balki tushunadi, Uyg'ur andati deb. Ammo qanday tushunadi? Xitoyning ishchilik asonlik millat deb tushunadi. Yoki Xitoy Chinese Muslim deb tushunadi. Yani şu Xitoyning manfaatiga qarta tushunadi. To'g'ri tushunmaslik. Buni unda tushunganini tushunmagani yaxshiroq. Desek bo'ladi aziz qarindoshlar. Shuning uchun to'g'ri tushuntirish bizningki majburiyatimiz. Biz buning qarshi buni tuzatish uchun harakat qilishimiz kerak. Amerikadagi bo'lib qarindoshlar, biz oldimizdagi bir necha haftalar ichida bir e'lon chiqaramiz. Bir lobbini o'ylashyapmiz. Buni shu Amerikadagi shu parlament a'zolarining bir qismlarining o'zininki bergan takliflar fikridir shu. Chunki yani tushunish bular tushunmaganligimiz uchun bular deydi. Bu bir nechamiz tushunganimiz bilan qolgan umumiy parlament tushunmagan bir masala bor bu yerda. Undan keyin bu zulmninki, bu irqiy qirg'inchilikninki davomlashayotgan haqida shu xalq o'zinglar guvohlik berishinglar kerak. Har bir o'zinglarniki turishlik masalan shu parlament a'zolaringlar bilan kurashishinglar kerak. Şulaga da'dan aytishinglar kerak. Mana mening qarindoshlarim manda qatl qilindi, ballalarim yoki tuqqanlarim yoki nimalarim turmaga kamplarga akitildi. Amerika hukumatı sizlar voy irqiy qirg'inchiliklar deb e'tirof qilganinglar bilan bu e'tirof qilganinglar ishga yarmadi. Amal qilmayapsizlar. Bizning masalamiz birlam yo'li bor, buni hal qilish, bu bo'lsa davlatimizning mustaqilligini asl keltirish. Sizlar o'zingizning prinsipingizda, qoidangizda bizningki o'zimizning taqdirimizni o'zimiz belgilash haqqimizni qo'llaymiz dedinglar. Bu prinsipinglar bor, bu prinsipni ijro qilishinglar kerak. Bizningki Sharq Turkistonning bu masalaning bu irqiy qirg'inchilikning yiltizi Xitoy tajovuzchiligidan, mustamlikidan va ishg'oliyatidan boshlangan ekanligini e'tirof qilishinglar kerak. Davlatimizni ishg'ol ostidagi bir davlat deb e'tirof qilishinglar kerak. Xuddi 1959-yildagi asr millatlar deb bizni asr millatlar qatoriga kirgizganingdek rasmiy bizni manda e'tirof qilishinglar kerak va shuning uchun bizningki davlatimizning mustaqillik masalasini keltirish uchun, bu irqiy qirg'inchilikni to'xtatish uchun haqiqiy siyosiy harakatlarni qilishinglar kerak. Az deganda bizni shu Tibetga qanday muomala qilgan bo'lsalar, shunday muomala qilishinglarni talab qilamiz deb buni hammamiz o'zimizningki parlament a'zolariga, rayonning parlament a'zosiga va ichki senatorimizga nima qilishimiz kerak. Shuningga biz bir haftani ayirib shu Advocacy Week, Sharq Turkiston uchun Advocacy Week'ni o'rinlashtirishni boshladik, planlayapmiz. Shuningga Amerikaning har qaysi joylaridagi kelayotgan qarindoshlar kelib,
Bir gün bolsa vaqtini chiqarib, shu DC'ye kelib, sizlar bilan shu o'zingizga shu parlament senatorlar bilan parlament a'zosining ishxonasiga bilan kurashib, sizlar shu dadalni aytib, tuqqanlaringiz to'g'risida, oilangiz to'g'risida va tatvatgan qiyinchiligingiz to'g'risida shuni datnim qilishingiz kerak va amaliy harakat qilishni chaqirishingiz kerak aziz qarindoshlar. Biz buni sizlar bilan birlikda buni uyushtirush uchun harakat qilamiz. Shuning uchun buning xabarini saqlab turinglar. Ammo buningdan sirt biz qo'limizdan kelgan harakatni qilishimiz kerak aziz qarindoshlar. Shu mayli yoza olsak yozishimiz kerak, o'qiy olsak o'qishimiz kerak. Hech nima qilmasakmi, bir to'g'ri bir narsa bo'lsa, manfaatimizga foydali, milliy manfaatimizga foydali bir tal tweet, bir tal nima bo'lsa-mu, dushmanni ayblaydigan bir narsa bo'lsa, shuni nima qilishimiz kerak? Davomli chaplash nima retweet qilishimiz kerak. Xalqimizningki mustaqillikdan boshqa yo'l yo'q ekanligini butun dunyoga ko'zga tiqib turishimiz kerak aziz qarindoshlar. Biz o'zimizga iyi chiqmasak, o'zimizga yig'ilmasak, boshqasi kelib bizga yig'ilib bermaydi aziz qarindoshlar. Dinimizda men shunda deydiki, oldi bilan masalan payg'ambarimiz degan nima payg'ambarimiz yoki Allah deydi-ku, oldi bilan tuganni bog'lab, undan keyin duo qilmanga, saqlab qilishimga. Biz oldi bilan harakatimizni qilishimiz kerak, undan keyin Allohga duo qilib, Allohim men manda harakatlarni qilyapman. Qo'limdan mushinchilik kelyapti. Bizga o'z baroyining yordamlarni evat. Ma millatni qutqaz. Bizni bu asoratdan, bu qiyinchilikdan qutqaz deb nim qilishimiz kerak. Ammo harakat qilmay turib, Allohim ani qilib desak, Allohmi bizga la'nat o'qiydi qarindoshlar. Biz harakatni qilishimiz kerak. Qilalig'imizni qilishimiz kerak aziz qarindoshlar. Nima qilarsak, shuni qilishimiz kerak. Ondan keyin uni harakat bilan billa bu millatimizning qutulish uchun duolarimizda 5 vaqt namozimizni bilamdi, 1 vaqt namozimizni bilamdi, bu millatning qutulish uchun duo qilishimiz kerak. Bu millatningki, mayli bizningki hozirgi o'zimizning shaxsiy qilayotgan yoki qilgan gunohlarimizning apil qilishiga, tuqqanlarimizningki, do'stlarimizningki, ajdodlarimizningki qilgan gunohlarini, millatimizningki qanday qilgan gunohlarini kechirib o'tishga duo qilishimiz kerak. Va biz sabr qilib bo'ldik. O kadar sabr qilib bo'ldik. Ya'ni Allohim o kadar sabr qildi. 300 yilning ya sabr qildi bu millat. Adolating bo'lsa bizni qutqaz, bizga yordamchilar va bizga bir shiklarni och deb duo qilishimiz kerak aziz qarindoshlar. Ammo harakatni qilmay turib o duoni qilsak, duosimiz muqbil bo'lmaydi. Deydiganim shunchalik. Alloh bizni hammamizni haqiqiy vatan sevgisi ato qilsin. Hammamizga haqiqiy iymon ato qilsin. Hammamizga jasorat, kuch-quvvat ato qilsin va hammamizni millatimizning qutulishiga, davlatimizning qaytadan asliga keltirishiga qanchalik asl qo'sha olsak, shunchalik asl qo'shishni nisb qilsin va hur va mustaqil Sharq Turkistonni sizdan bizga nisb qilsin. Amin. Rahmat. Har qatam sizniki bu programmamizda siz nayti yaxshi gaplarni qilib bersiz. Nurg'un o'rganish qildik bugun. Nurg'un narsani sizda o'rgandik. Endi sizning deganingizdek bizning boshqalarga yetkazmoqchi bo'lganimiz hozir Aqtoshlik kitob. Bu biz uchun qiblanoma. Bizning irodamizni to'liq yetkazalaydi. Shunga xuddi Solih Xudoyor afandim degandek, agar vataningiz uchun, mustaqilligimiz uchun bir ish qilmoqchi bo'lsangiz, Aqtoshlik kitobni har qaysi davlatdagilar o'zingizning shu siyosiyonlarga, parlament a'zolariga, hukumat adamlariga, muxbirlarga yetkazib bersanglar, buning unumi biz to'plarda qo'rq gap qilib o'ltirib, qo'rq yig'lagandan, choy o'ynagandan chiq foydali bo'ldi, unumli bo'ladi. Bir millat o'zining g'amini o'zi yemasa, hech kim yemaydi. Voy Solih Xudoyorim dedi. Hamma davlat o'zining g'amini yeydi. Hatto bizni irqiy qirg'inchilik deb bekitib bergan Amerikami o'zining manfaatiga udil kelganini qilgan. Hozir xalqaro vaziyat o'zgarib, bizning manfaatimizga udil keladigan bir yer ketyapti. Ammo biz tutanmasak bu fursatni yana ketib qoladi. Biz mangulik ketib qolamiz. Mangu mahkum millatga aylanib qolamiz. Shunga
Hammamiz tirishaylik. Sali Xudoyor afandim, bugun ajratgan vaqtingiz uchun ko'pdan ko'p rahmat. Bugun programmamiz mushu yerda oxirlashdi. Xayr, Allohga